qo'lingizni <laughs> yuvishni unutmang virusga qarshi bundanda samarali usul yo'q ammo internetdagi afsonalardan ham ogoh bo'ling <laughs> eng ko'p tarqalgan afsonalardan bittasi bu agar nafasingizni qiynalmasdan o'n soniyadan ko'p tutib tura olsangiz demakki o'pkangizda fibroz yoki chandiq yo'q bu infeksiya yo'q degani aslo unday emas nafasni tutib turish fibrozni tekshirish usuli emas va fibroz covid o'n to'qqizning alomati ham emas unutmang asosiy simptomlar bu isitma va surunkali yo'taldir ikkinchi afsona qu'l bola sanitariya vositalari qo'lbola sanitariya vositalaridan ehtiyot bo'ling Narsalarning yuzasini tozalashga mo'ljallangan dezinfektantlarni inson tanasida qo'llab bo'lmaydi aroq yoki bo'dka foydali degan maslahatlarga kelsak afsuski unda alkogol darajasi yetarli emas. emasuchinchi <tik> afsona virus 1 oygacha yashashi mumkin bu haqiqatdan uzoq This is... sars yoki mers kabi boshqa viruslar haqidagi ma'lumotlarga qarab boqing ularda virus metal oyna yoki plastik singari qattiq narsalarning yuzasida ikki soatdan eng ko'p to'qqiz kungacha qolishi aytiladi britaniya hukumatining aytishicha virusni yuqtirish xavfi yetmish ikki soatdan keyin keskin kamayadi <laughs> <laughs> yana bir afsona sigirning siydigi hindistondagi ayrim hindular sigirning sidigi koronavirus va boshqa kasalliklarni daf qiladi deb ishonadilar ammo mutaxassislarga ko'ra bu noto'g'ri sigirning siydigi saratonni davolamagani kabi covid o'n to'qqizni ham davolashga doir dalil mavjud emas demak eng yaxshisi qo'lni yuvish ekan